Bir zot Allohni Qur'ondagi, Qur'oni Karimdagi Surai Tavba surasining eng oxirgi oyati bor. Ko'p odamlar bundan eshitgan xabardor. Astag'uzu billah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallohu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu va huwa robbul arshil azim. Sadaqallohu alayhi. Ikki oyat. Ikki oyat. Kim shuni o'qib yursa debdilar, umri uzun bo'lar ekan. Hayoti barakali bo'lar ekan. Qarzi bo'lsa najot berar ekan. Xor bo'lsa aziz bo'lar ekan. Kambag'al bo'lsa boy bo'lar ekan. Kasal bo'lsa Alloh shifo berar ekan. Hammasi bizda bor. Hammamizga kerakli. Bir odam debdilar, yoshi 70 yoshida shuni eshitib qolibdi, shuni savobini. Mana shu savobini 70 yoshga kirganda o'qish kerak deb o'qiverar ekan har kuni. Yoshi 120 ga kiribdi. 120 ga kiribdi. Bir kun uxlab qoptilar, tushlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kirib, "Ey falonchi, sen qachongacha bizdan qochib yurasan? Kel endi" debdilar. O'ylabdilarki, uyg'onsa tush ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu oyatni to'xtat deyaptilar shekilli, deb bir kun o'qimabdi. O'qimagan kuni Azroil alayhissalom kelib jonini olgan ekan. Kitob aytayaptilarki, 50 yil o'qidi mana shu odam. 70 ga kirib, 120 ga kirguncha o'qidi. 50 yil Surai Tavbadagi 2 oyatni o'qidi. 50 yilning ichida juda ko'p ibodat qildi deyapti. Biz ham bugun o'qishni boshlasak, hamma ishimizda najot. Eng rohatlisi muhtaram jamoat, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tushimizda ko'rar ekanmiz, mana shu oyatni o'qisak. Mana shu ham ilm. 15 ming odam namoz o'qiyapmizmi? 10 tasi yodlab olsa mana shu gapdan keyin biz bugungi jumadan rohat, lazzat, maza qilgan bo'lamiz. Buni o'qing, 5 vaqt namozda debdi, uyingizga borguncha bomdodni o'qib, peshingacha 7 ta o'qib, 2 oyat, o'ta qisqa. 5 vaqt namozdan 7 tadan o'qib tursa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muhammad ibn Bakri degan bir zot o'tganlar. Muhammad ibn Bakri Xudo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'p tushida ko'rar ekan. Imom Shibli rahmatullohi alayhi bir kuni kelsalar, o'rnlaridan turib ta'zim qilib hurmat qildilar. Muhammad ibn Bakri rahmatullohi alayhi. Hurmat qiluvdilar. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga aytgan ekanlar-da, "Ey Muhammad ibn Bakri, seni huzuringga ertaga jannat ahlidan bo'lgan bir odam kiradi, shuni hurmat qil" debdilar. Imom Shibli kirib keldilar. Hurmat qilib ta'zim qiluvdilar. So'radilar: "Siz nima ish qilasiz ko'proq? Nima ibodat qilasiz?" desalar, "Ey, ibodatim yo'q." Imom Shibli avliyo, Xudoni do'sti. Muhammad ibn Bakri rahmatullohi alayhi aytayaptilar: "Meni ibodatim ko'p emas, shu namozdan keyin Surai Tavbadagi laqad ja'akum 2 oyat bor-u, shuni har kuni muhabbatni o'qib qo'yaman" debdilar. Ertasiga tushlarida yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rdilar. Muhammad ibn Bakri rahmatullohi alayhi: "Ya Rasululloh, kecha Imom Shibli bilan ko'rishdim. Bu kishi nima ish qiladi, nima ibodati o'zlariga ma'qul?" desalar, aytayaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: Imom Shibli har kuni namozdan keyin laqad ja'akum Qur'ondagi Surai Tavbani oxirgi oyatini o'qib qo'yadi. Juda rohatlanaman Imom Shiblini shu qilayotgan ishidan dedilar. Man dawama ala hatayni al-ayatayni kulla yawmin 41 marratan zaharat lahu asrarun min al-ajaib va ru'yata Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam deb qo'yganlar-da mana shu yerda. Bir odam Surai Tavbani oxirgi oyatini har kuni o'qib qo'yayotgan bo'lsa, 41 tadan o'qib qo'yayotgan bo'lsa, 41 donadan Alloh u bandaga shunaqa sirlarni oshkor qiladiki, o'zi bilmagan sirlarni Alloh oshkor qiladida, u sirlardan bittasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushida albatta ko'radi degan. Muhtaram jamoat, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tushimizda ko'rsak, biz o'zlari bilan ko'rishgan bo'lamiz. Shayton Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni suratida tushimizga kira olmaydi. Qo'lidan kelmaydi. Alloh hammamizga nasib qilsin.